Xo'p, o'rtoqlar qaraylar, hosillarga 10 mingdan, 29 mingdan, 39 mingdan dahshat kiyimlarni obzorini qilib beraman. Qaraylar, Trendkids do'koni, manzil Sergeli, Golden Life, 3-etaj Trendkids do'koni. Kelasizlar 29 mingdan mana. Mana shunaqa narsalarni xarid qilib kelsanglar bo'ladi. 39 mingdan maktabga koftalar, yubkalar 39 mingdan mana ko'rsanglar bo'ladi. Shimlarimiz ham 39 mingdan. Naskilarimiz 10 mingga 4 ta. Agar bitta olsanglar 3 ming so'm bo'ladi. Va bu tomonimizda super narx qatorimiz. Atiga 29 mingdan xarid qilsanglar bo'ladi. Bir kishiga 3 ta beriladi xolos ko'pi bilan. Atiga 29 mingdan bular oldin 59 69 sotilgan, lekin hozirda ziyoniga bo'lsa ham sizlar uchun beryapmiz. Sharti Instagram, Telegram sahifamizga obuna bo'lgan bo'lsanglar bo'ldi. 29 mingdan olib ketaverasizlar. Ko'rsanglar bo'ladi. Qolgan tovarlarimizga ham katta skidka berganmiz. Kelinglar, ertalabki 10 dan kechki payt 11 gacha do'konimiz ishlaydi. Yengillik tovarlarimiz juda ko'p. Kelinglar, maza qilib xaridlarni amalga oshirib ketinglar. Bularga ham skidka berganmiz. Mana oyoq kiyimlar. Kelasizlar 100 ming so'mlik xarid amalga oshiradilar. Skidkaga tushmagan tovarlarimizdan 10 mingga bitta oyoq kiyim olib ketadilar. Razmeringlar bo'lsa, bursalarni baxtinglar va 199 mingga lux qilganmiz. Bitta oq ko'ylak olasizlar, bitta shim olasizlar, naski olasizlar, galstuk olasizlar, remen olasizlar va oq ko'ylak mayka olasizlar. Atiga 199 ming so'mga 6 ta narsa bo'ladi. Ana mana bunaqa yengilliklarimiz kelgan, maktab formalarimiz. Bular ham skidka narxlarda hammasi. Sizlar uchun ulgurib xarid qilib olinglar. Qaysi? Men bilaman. Yo, labirintda shunday.